Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan akalar, ukalar, do'stlar. Hop, mana bugun sentyabr oyini 2019-yil sentyabr oyini 17-chi sanasi. Bugungi kunda mana biz men hozir mana Andijonni Axtachi qishlog'iga keldim. Bu joyda hozir mana optim kilonkalar o'sha teplis uchun nima kerakli bo'ladigan bo'lsa hamma narsa mana shu joylarni topiladi. Endi bu joyda mana Sherzod bek aka degan optimchi bor. Ya'ni mana bu kelish yo'li, mana shu joy yo'li boshida pitak bor. Hop, endi to'shni manzil aytadigan bo'lsam, Andijon Jahon bozoriga ketish yo'lda Mostdan o'ng qo'lga chiqqanda Mostdan o'ng qo'lga chiqib kelsangiz, o'sha aeroport yo'li deydi, aeroport yo'lida shu 3-chi svetofor, hozir o'rtada bitta svetofor qo'shilib qoldi. 3-chi svetofordan o'ngga burilish joyi bor, KAMAZlar pitagi. O'sha KAMAZlar pitagidan to'g'ri tushib ketadigan bo'lsangiz, mana shu birinchi chap qo'lda boshqasiniki, ikkinchi mana shu Sherzod bek aka do'koni. Asosan optim, optim tarqatadigan kishi mana shu kishi bo'ladi mana. 101-chi uy mana optim. Endi ko'pchilik ma'lumdir, ya'ni ko'pchilikka noma'lum bo'lsa kerak, yana bilmaganlarga bir yangilik bo'lib qoladi. Endi bu joydagi Andijonning Asaka tumanida o'sha Axtachi qishlog'ida. Mana hozir o'zim teplisam uchun kapilni, simlar, shu zajimlar, har xil narsalar olyapmizmi? O'zlari ham optim chiqarlarni ham polni har xil narsalarni topsanglar bo'ladi. Mana teplis uchun mana zanglamaydigan simlar kilosi 15 mingdan har xil kilonkalar bor ekan. Mana hattoki mana tumankalar bor ekan. Mana tumankalar nima qilsa bo'ladi. Hatto mana yangi chiqqan zajimlar bor. Mana shu 3000 hozir 4000 deyishdi. 3800 so'mdan qilib berishyapti. Men ham o'zimga hozir 70 metr oldim. Mana bunday kranniklari har xil turlari simlar mana filtrlari bor, hattoki har xil katta kichiklarni ham kimga qanaqa kerak bo'lsa. Mana turetskiy kilonkalar ham bor, koreyskiy kilonkalar ham bor mana edi. Hop, mana bu yerda boshqa O'zbekistondan chiqayotganlardan bor. Mana setkalari har xil turlaridan bor. Kilonkani koni urug' desanglar urug'larini topsa bo'ladi. Xo'p. O'sha hatto o'sha tumankalar mana. I. Hozir mana ko'rinayotgan bo'lsa. Nomerlar sal chaplanyapti. Telefon nomerlar mana vizitkadagi nimalar nur qaytarish hisobi yaxshi ko'rsatmayapti. Telefonimiz ham jar kamerasi yaxshi olmayapti shekilli. Boshdagisi 94lik 389 30 01. 93lik ikkinchisi 699 20 00. Bu Begzod bek aka nomerlar ekan. Ikkinchisi 94lik 431 27 21 Sherzod bek aka nomerlari. Asosan shu ikkalalar Begzod bek aka bilan Sherzod bek akani asosan beva bo'lishlari bo'ladilar. Shu nomerlarga qo'ng'iroq qilsanglar, xudo xohlasa ular topsanglar bo'ladi. Keyingilari 93lik 411 58 58 Rustamjon aka nomerlar ekan. Undan keyingi 93lik 410 41 74 76 Shukrullo aka nomerlar ekan. Undan keyingisi 94lik 431 27 28. Undan keyingisi 93lik 699 10.00. Shu oxirida ikkita nomer Sherali aka nomerlar ekan. Bemalol shu kishilarga murojaat qilishlar mumkin. Andijon Axtachi Andijon o'sha Asaka tumani Axtachi qishlog'idan bemalol topishlari mumkin. Hop, qolgan joylardan ham biz olganmiz. Narxlar sal balandroq boshqa joylarda. Mana shu joydan o'zim Namangandan kelaman, o'sha Namanganda Shuhron tumanidan. Shuhrondan kelib mashinani olib ketganmiz. Hozirgi kunlarda shu Axtachi kiraverishdagi ko'priklar remont ekan, shuning uchun Damas'imiz sal neroqda qoldi. Damas hatto nomerlarni ko'rsatdim. Ishonch hosil qilishlar uchun bizni kuzatishda davom eting. Sizlarga kerakli ma'lumotlarni berishda biz ham davom etamiz.